Assalomu alaykum. Demak, bugun o'sha Napoleonning Lyutsen va Bautzen janglari haqida to'liqroq bir batafsil ma'lumot bermoqchimiz. Fikrat ko'rsatuvida bu janglar haqida biroz chalaroq bo'lib qoldi ma'lumot. Shuning uchun biz bugun mana shu ma'lumotlarni batafsilroq ko'rib chiqsak. 1812-yili o'sha Fransuz imperatori buyuk Napoleon I, Napoleon Bonaparte Rossiyadagi mag'lubiyatidan keyin Fransiyaga qaytib keldi. Parijdagi o'zining ishlarini to'g'irlab olgach, u juda katta o'zining qudratli energiyasi bilan, shijoati bilan yangi armiyani shakllantirishga kirishdi. Va haqiqatan ham bu balki mo'jizadir, balki o'sha uning fantastik faoliyati haqiqatan ham odamni ajablantiradi. U bor yo'g'i bir necha oy ichida rostdan ham 200 mingga yaqin armiyani to'plashga muvaffaq bo'ldi. Va ittifoqchilar allaqachon Yevropaga, ya'ni g'arbiy Yevropaning markaziy qismlariga kirib kela boshlaganda, ya'ni Germaniyaga, Saksoniya hududlarida asosiy jang, asosiy kurash Saksoniyada bo'lishi kutilayotgan edi. Chunki Saksoniya, bilasizlar, agar xaritaga yaxshilab qaraydigan bo'lsak, Saksoniya bu Germaniyaning markazidagi strategik qulay joy, chunki o'sha yer orqali Fransiyaga, Reynga o'tish mumkin. Undan tashqari Chexiya, Bogemiya, Moraviya hammasi aynan mana shu Avstriyaga kirish hammasi Saksoniyaga, Saksoniya hududlaridan boshlanadi, ya'ni bu chorraha desa ham bo'ladi. Aynan Saksoniyadagi Lyutsen shahri yaqinida, ya'ni Bautzen va Lyutsen janglarini bugun ko'rib o'tmoqchimiz. O'zi aslida Leipzig bu o'sha nuqta edi. Ya'ni hal qiluvchi nuqta Leipzig bo'lishi kerak edi va Napoleon o'zining armiyasini Leipzigga qarab yo'naltira boshlaydi. Lyutsen yonidagi jang 1813-yil 20-aprel, keyinchalik yangi sanaga, hozirgi sanaga agar o'girsak, bu 2-may kuni yuz beradi. Lyutsen taxminan Leipzigdan 20 kilometr janubiy g'arbda joylashgan, ya'ni sal janubroqda va biroz g'arbroqda. Jang dislokatsiyasi o'sha qanday tartibda joylashganda qo'shinlar xaritasini biz tashlaymiz, xaritasini ko'rishlaring mumkin. Jang dislokatsiyasi taxminan shunday edi. Napoleonda 170 minglik armiya to'plangan edi, lekin u 60 kilometrga cho'zilgandi. Ya'ni armiya 170 ming katta armiya, ammo armiya bitta joyda emas, 60 kilometr masofada cho'zilib ketgan. Ya'ni Yena shahrida, Naumburg shahrida, Merseburg degan shahar, mana shu uchala shahar liniyasi bo'ylab boyagi 170 ming kishi cho'zilib ketgan edi. Napoleonda kavaleriya oz edi, chunki bilasizlar, Rossiya kampaniyasida, ya'ni Rossiya urushida salkam chorak million, ya'ni 250 mingdan ortiq otlarni u boy bergan edi. Ya'ni Yevropadagi otlar soni qisqarib ketgandi. Shuning uchun Fransiyada kavaleriya nihoyatda ozayib ketgandi. Bu esa tabiiyki Napoleonga razvedka ishlarini yetarli darajada amalga oshirishga yo'l qo'ymaydi. Ot bo'lmagandan keyin tabiiyki razvedka qiyin, razvedka qilish. U paytlarda hali texnika, texnologiyalar hali rivojlanmagan. Shuning uchun razvedka asosan tezlik otlar bilan, otliqlar bilan bo'lgan ko'proq. Razvedka ma'lumotlarini yaxshi to'play olmaydi, tabiiy. Shunday bo'lsa-da u baribir Napoleon edi. U hali ham o'sha daholigicha qolayotgan edi. 19-aprel kuni u Leipzig yo'lida Weissenfeld degan joyda ruslar bilan birinchi to'qnashuv bo'lib o'tadi. Ya'ni Leipzig yo'lida rus ariergardi, ya'ni ruslarning eng orqa qismida o'sha ya'ni himoya qismiga to'qnashadi fransuzlar va ruslarni bu yerda Napoleon uloqtirib yuboradi birinchi o'sha kichik to'qnashuvda. Lekin bir ko'ngilsizlik bo'ldi. Fransuz armiyasining marshali Jean-Baptiste Bessier, ya'ni gvardiyaning rahbarlaridan biri, gvardiya kavaleriyasining Jean-Baptiste Bessier tasodif zambarak o'qi tegishidan halok bo'ladi. Bu Fransuz armiyasi buyuk armiya tarixida Jean Landan keyin ikkinchi marshalning jangda halok bo'lishi edi.
Shunday qilib ruslar biroz chekinadilar. Fransuz armiyasi Lyutsen shahrini egallaydi. O'sha Leipzigdan biroz janubroqda ular Lyutsen degan shaharni rus qo'shinlari egallab oladilar. Napoleon ham aynan gvardiyasi bilan o'sha Lyutsenga kelib, Lyutsen tarafga qarab yurish boshlaydi. Bu yerda ittifoqchilar shtabi, ya'ni rus generali Dibich degan general bo'ladi ruslarda. Dibich tomonidan ishlab chiqilgan rejaga ko'ra 20-aprel kuni ertalab tonoq qo'qqisdan hujum qilib, fransuzlarni yurishda davom etayotgan avangardini tormor qilish va asosiy kuchlarni yetib kelguniga qadar fransuzlarning katta bir qismini, ya'ni avangardini majaqlab tashlashni rejaga oladi. Ya'ni Napoleon bu yerga o'sha o'zini avangardi bilan Lyutsenga qarab yurgan paytda ittifoqchilar katta qo'shinlar yig'ilgan Lyutsenda va fransuzlarning armiyasini cho'zilib ketganligidan foydalanib, boyagi avangardni tormor qilish va balki fransuz armiyasini orqasidan ham chiqib olish masalasi ko'rilgan edi. Umuman olganda reja yaxshi reja edi. Ya'ni Dibich bu yerda yaxshi reja ishlab chiqdi. O'zi Dibich umuman juda ham iste'dodli general bo'lgan ruslarni. Xullas, mana shu rejaga ko'ra hujum, ya'ni fransuzlarni o'sha hali bemalol kelayotgan avangardiga qarshi qo'qqisdan hujum ertalab soat 6 ga belgilangan edi. Biroq reja baribir reja, chunki bilasizlar, urushlarda shunday, hamma narsa qog'ozdagidek bo'lavermaydi. Qog'ozda bunday qilishimiz mumkin, ammo haqiqiy harakatlar paytida albatta u real vaziyatda albatta o'zgarib ketishi mumkin. Xullas, qorong'u tunda rus kolonnalari ayqash uyqash bo'lib ketadi, ya'ni o'sha buyruqlarning o'sha nima deydi, pala partishligi natijasida qo'shinlar kerakli tartibga kela olmaydilar. Bu esa 20-aprel ertalab cho'zilib ketadi jangni boshlanishini, chunki kolonnalar yaxshi saflanmagan, kechasi bir-biri bilan to'qnashib, joylasha olmagan va natijada jang kech, ya'ni soat 10 larga, ertalabki 10 larda boshlanishiga to'g'ri keladi. Fransuz generali Loriston Prussiya feldmarshali Kleisning 6000 lik qo'shini to'sib turgan Leipzigga qarab yurayotgandi. Ya'ni fransuzlarning boshqa bir qismi cho'zilib ketgan-ku 60 kilometrga. Uning oldingi qismi, ya'ni o'sha general Loriston bu haqda aytib o'tgandek, o'sha Kutuzov bilan nimada uchrashgan odam, Loriston boshchiligidagi 6000 qo'shin, Loriston boshchiligidagi fransuz qo'shini Kleisning, ya'ni Prussiya feldmarshali Kleisning 6000 lik qo'shiniga qarshi jangga kirishadi. Ya'ni Leipzigga qarab yuradi va ular o'rtasida dastlab otishmalar boshlanib ketadi. Miltiqlarda ular bir-birini ko'rishlari bilan otishmalar boshlanib ketadi va ana shu otishmalar va zambaraklarning gumburlashini Napoleon eshitadi albatta. Napoleon ancha uzoqda edi, lekin yetarli masofada edi. Boyagi zambarak va o'q ovozlari eshitilgach, Napoleon darrov tushundi va gvardiyasi bilan Lyutsenga qarab yura boshlaydi. Ammo fransuzlar uchun ham kutilmaganda tushga yaqin Prussiya korpusi, ya'ni feldmarshali Blücher boshchiligidagi qo'shinlar yopirilib chiqadilar. Blücher bu hali biz keyingi ko'rsatuvlarda hali bu odam haqida juda ko'p gaplashamiz. Bu o'zi Napoleonning kushandasi, mana shu odam tufayli Waterloo jangida fransuzlar, ya'ni Napoleon o'zining oxirgi jangini boy bergan. Blücher boshchiligidagi qo'shinlar yopirilib chiqadilar. O'sha bu prussaklar, qora kiyingan prussaklar otlarda yaxshi shug'ullangan. Endi bu oldingi o'sha 6 yil, 7 yil oldingi prussaklar emas. Juda ham jangovar nimaga ega, qahr g'azabli, fransuzlardan nafratlanadi, o'ch olishga ishtiyoq yigitlar, ya'ni nemis prussak yigitlari yopirilib fransuzlar ustiga otiladilar. Blücherni Pegao degan joydan 3,5 minglik korpusi bilan Marshal Ney qarshi oladi. Ya'ni Napoleonning eng ishongan o'sha jasurlar jasuri deb atalmish Marshal Ney qarshi oladi bu qo'shinlarni. Bu fransuz armiyasining o'ng qanoti edi. Ya'ni Ney turgan o'sha qo'shinlar Napoleonning armiyasining o'ng qanotini tashkil qilardi.
Jang fransuzlarning deyarli orqasidan, ya'ni Lyutsendan 5 kilometr janubroqda Gross-Gershen va Starzidel qishloqlarida boshlanib ketadi. Ya'ni mana shu ikkita qishloq uchun shiddatli janglar boshlanadi. Ney bu tomondan hujum bo'lishini mutlaqo kutmagandi. Nafaqat Ney, umuman Napoleon ham bunday jang bo'lishini kutmagandi. Shuning uchun uning qo'shinlari ancha tarqoq holda turgan edi ana shu ikkita qishloq atrofida. Napoleon ham bu zarbani kutmagan bo'lsa-da, u o'zini albatta Napoleon o'zini hech qachon yo'qotmaydi jang payti. U zudlik bilan o'g'li, ya'ni o'sha o'zini o'gay o'g'li, ya'ni vitse-qirol, Italiya vitse-qiroli Yevgeniy Bagarnega o'z qo'shinlarining bir qismini olib, Neyga yordamga borishga buyruq beradi. Leipzigga yaqinlashib qolgan qo'shinlar Bagarne boshchiligida Leipzigga yaqinlashib qolgan qo'shinlar endi orqaroqqa, ya'ni Lutsen tarafga qarab yurishga majbur bo'ladilar. Napoleon Neyga yordamga oshiqa boshlaydi. Bu yerga uchishunda asosiy hujum o'sha Ney turgan boyagi ikkita qishloq atrofida bo'lishini u allaqachon tushungandi. Shuning uchun zudlik bilan bu yerga o'zining marshallarini, Marmon, shuningdek Bertrandni yuboradi, general Bertrandni va Macdonaldning qo'shinlarini ham mana shu tarafga yurishga buyruqlar, choparlar bilan buyruqlarini beradi. Bular yordamga yetib kelgunicha Napoleon Lutsenda bor yo'g'i 50 ming qo'shinni to'play olgan edi. Ya'ni 170 ming qo'shindan 50 mingi o'sha Lutsen atrofida turardi. Qolgani tarqoq. Faqat Napoleon buyuryapti, zudlik bilan ana shu yerga yetib kelishni barchani. Bu yerda rus armiyasining o'sha Wittgenstein boshchiligidagi nima deydi, qo'shinlar turar edi, lekin Wittgenstein baribir tajribasizlik qildi. U to'g'ri, u tajribali odam edi, lekin Napoleonga nisbatan endi baribir u o'sha sarkardalik iste'dodi bari ancha past. Shuning uchun balki bu yerda tajribasizlik qilgan yoki shoshib qolgan. U son jihatdan o'sha ustun bo'lsa-da bundan foydalana olmadi. Ya'ni Neyni juda Ney qo'shinlari kam va yosh askarlarining yosh bo'lishiga qaramasdan, ana shu Wittgenstein o'zining yirik qo'shinlari bilan hujumga o'tib, ularni kerak bo'lsa yanchib tashlashi yoki qurshovga olish kerak edi, lekin u bu ishni qila olmaydi. Qaytanga Neyning askarlari shiddat bilan jang qiladilar, yosh bo'lishlariga qaramasdan, o'sha jangovar tajribasi kam bo'lishiga qaramasdan, yosh 17-18 yoshlar fransuz yigitlari sherday olishadilar va ozgina bo'lishiga qaramasdan ruslarning katta kuchlariga qarshi ular qahramonona olishadilar rostdan ham. Marshal Ney hayajonda o'sha jangni ko'rib, ya'ni o'sha o'zini askarlarini jang qilishini ko'rib, hayajon ichra o'z askarlariga, ya'ni o'z askarlarini ko'rsatib, o'zining zobitlariga, ofitserlariga shunday degan ekan: bu yoshlar bilan o'tga ham, suvga ham bemalol borsa bo'ladi-ku. Va o'z bunday askarlardan faxrlanishini o'sha yerda aytib o'tadi. Dastlab ittifoqchilar go'yoki ittifoqchilar uchun hammasi yaxshi ketayotganda edi. Ya'ni Dibichning tuzib bergan rejasi go'yoki amalga oshib ish berayotgan edi. Ular fransuzlarni Gross-Gershen, Klein-Gershen qishloqlaridan siqib chiqaradilar. Jang nihoyatda shiddatli bo'layotgan edi. O'tishi mushkul bo'lgan relefda, ya'ni o'nqir, cho'nqir, jarlik, o'rmon juda ham murakkab bir relefga ega joy edi bu yerlar. Bundan tashqari turli xil ko'lmaklar bor edi, kanallar, toshdan qurilgan turli xil inshootlar, ya'ni zdaniya, binolar va jang mana shuning uchun bu yerda juda shiddatli tus oladi. Bu joylarni o'sha Reganki-Sirovkasi, ya'ni bir kun oldin jangda yaxshi o'sha relef o'rganilmaganligi natijasida shtab ofitserlari tomonidan yaxshi olib borilmagan ekan razvedka ishlari. Nafaqat fransuzlar tarafidan, balki rus va prusaklar tarafidan ham yaxshi o'rganilmaganligi uchun mana shu joyda janglar juda ham qizg'in va tushunarsiz bo'ladi. Har bir qala, har bir boyagi qoya, har bir jarlik bu himoya to'sig'i. Bu xudo tarafidan yaratilgan, o'zi himoya to'sig'i sifatida yaratilganday tasavvur, taassurot uyg'otayotgandi.
qirlarning ham ko'pligi tufayli dushman harakatlari ham yaxshi payqab bo'lmas darajaga kelgan edi. Kunning birinchi yarmida jangdagi asosiy og'irlik prus piyodalarining zimmasiga tushdi, ya'ni nemislar, olmonlarning zimmasiga tushdi. Nima bo'lganda ham ular mardonavar jang beradilar. Endi nafaqat fransuzlar, balki nafaqat ruslar, prussaklar ham sherday olishayotgan edilar. Bu endi boya aytib o'tdim, 1806-yildagi noshud prussaklar emas edi. Balki Napoleonning fikriga ko'ra, Napoleon bu prussaklarning jang berishini ko'rib shunday degan ekan. Axir bu iblislar butunlay boshqacha jang qilyaptilar-ku. Bular oldingi prussaklar emas, deydi Napoleon. Prussaklarga yordamga yetib kelgan ruslar faqat tushga yaqin keladilar. Ya'ni obed mahaliga yetib keladilar. Prussaklar og'ir ahvolda qolgan edi. O'ng qanotdan berilgan zarbalar xavfidan qutqarish uchun Yevgeniy Vyurtembergskiy qo'shinlari, Yevgeniy Vyurtembergskiy bu Rossiya imperiyasiga xizmat qiluvchi Germaniya knyazi. Yevgeniy Vyurtembergskiy qo'shinlari juda katta talafotlar bergan edi mana shu janglar natijasida. Soat 17 da, ya'ni soat 5 da tushdan keyin Marshal Neyga yordamga fransuz korpuslari yetib kela boshlaydilar. Ney turib bergan edi rostanam. Ney o'sha tushgacha, tushdan keyingacha ruslar va prussaklarning hujumlarini qaytarib, fransuz qo'shinlarining yordamini yetib kelishini kutib oldi. Va natijada jang endi fransuzlar foydasiga qarab o'zgara boshlaydi. Soat 19, ya'ni soat 7 larga borib, ittifoqchilar endi himoyaga o'tadilar. Endi hujum to'xtaydi, endi fransuzlar hujumga o'tadilar. Va son jihatdan yana ustunlikka erishgan Napoleon Kaye qishlog'i yaqinida 80 ta zambarakni joylab, juda ham ustalik bilan, endi artilleriyachida Napoleon, nihoyatda ustalik bilan joylaydi-da, endi boyagi rus va prussaklarni mo'ljallab qattiq to'pga tuta boshlaydilar. U yosh askarlarni o'zining ya'ni uning yonida yosh askarlar o'tayotganda, hali bironta ham jang ko'rmagan, poroxni hidlamagan yoshlar, endi to'g'ri porox hidlagan, lekin tajribasi yo'q, endigina Fransiyadan olib kelingan yoshlar imperatorni ko'rib to'lqinlanib, endi yashasin imperator deb hayqirib o'tayotgan paytda u yosh askarlarga qarab bunday deydi Napoleon. Nimaga buncha shoshasizlar? Bo'ldi, biz bu g'alabani qozonib bo'ldik. Endi bemalol borib do'stlaringizga qo'shilsangiz ham kifoya deydi. Buni qarang, bu haqiqiy motivatsiya edi. Ya'ni askarlarni ruhlantirish edi. Aslida jang hali tugamagandi. Jang endi qizg'in avj olayotgan boshlagandi. Va askarlar katta entuziazm, katta jo'shqinlik bilan hali oxirigacha hal bo'lmagan jangga kirishadilar va mana shu jo'shqinlik bilan prussaklar va ruslarni yanchib yuboradilar oldinga ketayotgan boyagi yoshlar. Napoleonning o'zi ham ularning orqasidan o'zining yosh gvardiyasi bilan jangga kirishadi va fransuz armiyasi raqiblarni boshlang'ich pozitsiyalariga qisib boradilar. Kechga borib Wittgenstein ko'radiki, ikkala qanotda ham endi fransuzlar ularni qisib kelmoqda edi. Bundan tashqari general graf Loristonning korpusi Kleist'ning prussaklar qo'shinlarini allaqachon Leipzig'dan ham quvib chiqarib bo'lgan edi. Napoleon Leipzig'ni ham egallagan edi. Bu esa ittifoqchilarining butun kuchlarini qurshovga olinishi xavfini paydo qilishi mumkin mumkinligiga ishora berayotgan edi. Xullas Elba daryosidagi kommunikatsiya yo'llarini ham uzib tashlanishi va ittifoqchilarni batamom Napoleon qo'shinlari tomonidan qurshovga olinishi ehtimoli oshib ketgan edi. Bu xuddi go'yoki 1805-yildagi o'sha Ulmdagi o'sha katta haligi qurshovni eslatib yuborayotgan edi. General Wittgenstein jang maydoniga yetib kelgan ikkita monarx, ya'ni ikkita podshoh, imperator Aleksandr I, rus podshosi imperator Aleksandr I va Prussiya qiroli Friedrich Wilhelmdan ruxsat olgach, butun kuchlariga endi chekinishga buyruq beradi. Ya'ni yoppasiga chekinishga buyruq beradi. Podshohlar ham qo'rqib ketadilar. Qurshovga tushmaslik uchun ular ham rozilik beradi va rus va prussak qo'shinlari endi chekinadilar. Chekinish payti prussaklarning eng mashhur va tajribali sarkardasi Scharnhorst qattiq yaralanadi va keyin jon beradi. Scharnhorst prus armiyasini 1806-yildagi o'sha Napoleondan qaqshatqich mag'lubiyatga uchragan Prussiya armiyasini butunlay boshqatdan isloq qilgan,
butunlay yangicha armiya tayyorlagan mashhur sarkardasi edi. Aynan ana shu Scharnhorstning halok bo'lishi Prussiya uchun bu juda og'ir bir judolik edi. Xullas ittifoqchilar, ya'ni Rossiya va Prussiya Lützen jangini boy berib bo'lgan edilar. Shunday bo'lsa-da, ular baribir asosiy qo'shinlarini tartib bilan chekintirishga, ya'ni jang maydonidan olib chiqib ketishga muvaffaq bo'ladilar. Wittgenstein Miloradovich bilan kelishmay ish tutganligi va uning 12 minglik korpusi Seyst degan joyda qolib ketganligi, ya'ni Miloradovichni chaqirib olmaganligi strategik xatolar sifatida keyinchalik e'tirof etiladi. Xullas nima bo'lganda ham Wittgenstein Napoleonga Berezina daryosi kechuvidan keyin ikkinchi bor ham jangni boy berayotgan edi. O'sha Berezinada ham aynan Wittgenstein shimoldan yetib kela olmaganligi uchun Napoleon qurshovdan chiqib ketgandi va Berezina daryosidan kechib o'tib ketgandi. Bu safar ham Wittgenstein mana shu jangni Napoleonga boy berdi. Napoleon garchi Lützenda zafer qozongan bo'lsa-da, 20 ming askaridan judo bo'ldi. Shuningdek 800 ta askari asirga tushadi. To'g'ri, rus va prus qo'shinlari ham ularning ham yo'qotishlari katta edi. Ular ham 10 mingdan 20 mingga yaqin askarini va ofitserlarini mana shu jangda boy beradilar. Ammo bitta nimasi, bitta ularning eng katta yutug'i, ular asosiy armiyani qurshovdan olib chiqib keta oldilar va Napoleonga o'sha yana katta g'alabasiga yo'l qo'ymadilar. To'g'ri, bu g'alaba bo'ldi, lekin unaqangi o'sha super g'alaba emasdi. O'sha Austerlitz kabi, Yena kabi va bu mag'lubiyat umuman olganda ruslarning va prussaklarning mag'lubiyati bo'lsa-da, ular asosiy qo'shinlarini baribir olib chiqib ketishga muvaffaq bo'ldilar. Napoleon yana ularni qurshab ola olmadi. Ularni ta'qib qilish uchun esa Napoleonda endi kavaleriya ham yo'q edi. Hech bo'lmaganda agar Napoleonni kavaleriyasi bo'lganda edi ko'proq, ya'ni otliqlari boyagi chekinayotgan rus va prussaklarni yetib olib parchalab tashlashi mumkin edi, ammo unda endi bu safar otliqlar yetmayotgan edi. Jang haqida Prussiya generali Gneisenau shunday degan edi: asosiy g'oyamiz yaxshi edi, ya'ni rejamiz yaxshi edi, lekin joylashuvimiz va taktikamiz, ya'ni uslubimiz yomon chiqdi. Ittifoqchilar mayda chuyda saflanishlarga ko'p vaqtlarini boy berib qo'ydilar. Aslida biz zudlik bilan dushmanga zarba berishimiz kerak edi, deb yozadi Gneisenau. Wittgenstein sarkarda sifatida tabiiyki Napoleonga bas kela olmasdi. Bundan tashqari, u sarkarda sifatida rus va prus armiyalarini boshqarishi kerak edi. Prussaklarni garchan o'zi asli kelib chiqishi olmon bo'lsa-da, u deyarli yaxshi bilmas edi. Wittgenstein o'zi kelib chiqishi Germaniya, olmon, nemis. Ammo ruslashib ketgan. U nemis nimasini ham baribir yaxshi bilmagan ekan. Mana shu jangda ham nemislar bilan yaxshi kelisha olmadi. O'zi asli nemis bo'lsa ham, allaqachon u Rossiyada ruslashib ketgan dvoryanlardan bittasi. U nemis tilidan ko'ra fransuz tilini yaxshiroq bilardi, o'sha Wittgenstein. Endi nafaqat u, qolgan aslzodalar ham shunday bo'lgan. Undan tashqari Austerlitzdagida bu yerda ham podsholarning xalaqit berishi katta rol o'ynadi. O'zi podsholarni bu jangda umuman keragi yo'q edi. Ular o'sha ularning nufuzi, boyagi podsholarning nufuzi tabiiyki sarkardalarga jangni to'liq boshqarishga yo'l qo'ymaydi. Napoleon esa albatta bu g'alabaga erishdi. U Leipzigni egalladi, u Lützenni egalladi, xullas Saksoniyani deyarli qaytarib oldi Napoleon va xotini, ya'ni rafiqasi imperatorisa Mariya Luizaga g'alabani keng nishonlash uchun chopar yubordi. Va Mariya Luiza Parijda va boshqa shaharlarda Lützen g'alabasini salyutlar bilan, ya'ni Fransiya kutib oladi. Ertasi kuni 21 aprel kuni ittifoqchilar 3 kolonna bo'lib, ya'ni 3 katta nimaga guruhlarga bo'linib chekinishni davom ettiradilar. Prussiya generali Bülow boshchiligidagi prussak korpusi Meissen shahriga qarab chekinadi va Berlin yo'nalishini yopadi. Chunki Berlinga Napoleon Berlinga yurishi katta ehtimoli bor edi. Ya'ni Prussiya poytaxti Berlinni prussaklar tabiiyki yopishga majbur edi. Bülowning qo'shini Neyning 60 ming kishilik 3-korpusi
tomonidan ta'qib qilib kelinayotgandi. Ney o'sha Bülöfni o'zining 60 minglik fransuz armiyasi bilan, ya'ni korpusi bilan ta'qib qilayotgan edi. Napoleon dushmanlarining asosiy kuchlari endi Berlinga chekinadi deb hisoblayotgan McDonald keltirgan ma'lumotlar tufayli, ya'ni McDonald Napoleonga shunday ma'lumotlar keltirgan ediki, endi ittifoqchilar Berlinga qarab chekinadi va Berlin yo'nalishini yopadilar. Ammo bu Napoleonni chalg'itgan edi. Aslida ular Berlinga qarab chekinmaydilar. Ya'ni Berlinga kichikroq qismi chekinadi. Lekin Ney'ning shtab boshlig'i Antuan Anri Jomini nemis gazetalaridan bilib, qarang, gazetalar ham o'sha paytda pand berib qo'ygan ekanda. Matbuot boyagi armiyalarni qaysi tarafga chekinayotganligini, matbuotni zo'r ishlaganligini qarang. Qoyil qolish kerak, o'sha jang bo'layotgan paytda matbuot ishlab turgan gazetalardan bilib olgan ekan Andri Antuan Jomini va rus qo'shinlari Berlinga emas, balki Waldgeim orqali Dresdenga chekinayotganligini aytadi. Ya'ni Saksoniya poytaxti Dresdenga. Artilleriya va butun oziq-ovqat aboz, ya'ni karvoni Hemnitz va Freiberg orqali Dresdenga chekinayotgan edi. Ruslarning ariergardi, ya'ni orqa qismi doimgiday general Miloradovich boshchiligidagi qo'shinlar chekinishni ta'minlab boryapti. U Lutsen jangida ishtirok eta olmagan edi. Ya'ni Miloradovich bu jangga ishtirok eta olmagandi. Ya'ni Wittgensteinning xatosi tufayli. Aynan Lutsendagi chekinishni ta'minlash uchun Miloradovich keyinchalik podshodan graf unvonini oladi. Miloradovichga qoyil qolish kerak. O'sha Moskva chekinishida ham Miloradovich qahramonlik ko'rsatgandi. Bu safar Leipzigdan chekinishda ham, ya'ni Lutsendan chekinishda ham aynan Miloradovich katta rol o'ynaydi. 26 aprel kuni ruslar Dresdenni ham tashlab chiqadilar. Ya'ni Saksoniya poytaxtini ham endi Napoleon egallaydi va Napoleon hokimiyati yana Saksoniyani o'z ta'siriga oladi. General Bülöf boshchiligidagi Prus qo'shinlarining bir qismidan tashqari qolgan qo'shinlar Sileziyaga yo'l oladilar. Bu yo'nalish Avstriya chegaralariga yaqin kelayotgan edi. Ular nima uchun Avstriya chegaralariga qarab chekindilar? Balki Avstriya bilan ittifoq tuzish masalasi hali nimadan olinmagan edi. Ya'ni asosiy masala bu yerda Avstriya bilan ittifoq tuzish masalasi ketayotgan edi. Avstriya ikkilanayotgan edi. Kim tarafga o'tish kerakligi? Yo Avstriya imperatori o'zi Napoleonni nimasi-ku? Napoleonni rafiqasi Avstriya malikasi-ku. Bu o'zi qaynatasining nimasi yurti-ku. Avstriya ikkilanyapti. Yo Napoleonni qo'llab-quvvatlash kerak yoki ittifoqchilarni. Lekin ittifoqchilarga va'da berib qo'ygan yashirincha u allaqachon Fransiyadan yuz o'girgan Avstriya. Shuning uchun ittifoqchilar Avstriya chegaralariga qarab chekinadilar. 30 aprel kuni ittifoqchilarning 96 minglik armiyasini Saksoniyaning sharqiy qismida joylashgan Bautzen atrofidan butun qo'shinlar endi Bautzen atrofiga chekinadilar va mana shu yerda joy oladilar. Bu joy xuddiki himoyani qarang, Bautzen shunday joyki, bu yerni go'yo tabiat xudoning o'zi bir xuddi bir himoya sifatida mana shu joyga shaharni joylashtirgan. Bautzen shunda joylashganki, tabiat tarafidan u himoyalangan, tog'lar, qirlar bilan va hokazo. Ittifoqchilar Napoleonga qarshi aynan mana shunday mustahkam bir joyda jang berishga qaror qiladilar. Xullas, keyingi o'sha ko'rsatuvimizda keyingi jang, ya'ni Bautzen jangi haqida gaplashamiz. Bautzenda ham Napoleon boyagi chekingan rus va prus qo'shinlariga qarshi jang beradi.